Hurmatli xaridorlar, bizga вечерний ko'ylaklar uchun, kelin sarpolariga, to'ylarga kiyish uchun juda ajoyib yangilik materialimizga kelgan, бисер toshlari bilan bezatilgan juda chiroyli materialimiz. Eni buni 1,40 lik bo'ladi. Mana, eni ko'rishinglar mumkin, 1,40 lik. Bu 3 metrlik tayyori bo'ladi. Mana, ko'rishinglar mumkin, to'ylarga juda chiroyli chiqadigan materialimiz. Bu materialimiz ham, mana, ko'rishinglar mumkin, juda chiroyli ranglarda kelgan. Sarig'i bor, mentoli bor, грязный розовый bor. Mana bu mentolni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana, ko'rishinglar mumkin, munchoqlari juda chiroyli chiqqan. Bular 3 metrlik bo'ladi. To'ylarga rosa chiroyli chiqadigan materialimiz. Maza qilib kiysanglar bo'ladi, kelin sarpolariga ham olsanglar bo'ladi. Mana bu yoqda ularni har xil chiroyli 30 xilga yaqin расцветка si bor. Bemalol заказ bersanglar bo'ladi. Доставка xizmatimiz bor. O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga va Toshkent shahariga yetkazib berish xizmatimiz bor. Qanaqa rangidan xohlasanglar, hammasini ko'rsatib beramiz. Ranglar bir biridan juda chiroyli va tiniq chiqqan расцветка lar. Xarid qilsanglar bo'ladi bemalol.